Salom, do'stlar. Kimda kim agar qurilish qilmoqchi bo'lsa yoki shu bu borada qayerdan arzon taxta olsam bo'larkin deb yurgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, albatta bu borada biz sizga yordam beramiz. Sababi biz barcha turdagi taxta mahsulotlarimizni sizga taklif etamiz. Qurilish qilmoqchi bo'lgan aka singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, kimga kim kerak bo'ladigan bo'lsa, shu pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar, доставка xizmatlarimiz ham bor. Bizda bor taxtalarimiz: стропила, pollik, reykalik, to'sinlik, undan tashqari xarilik, har bitta yog'och, ya'niki qurilish sohasida ishlaydigan barcha mahsulotlarimiz esa bizda mavjud. Bizning manzilimiz, yana bir marta eslatib o'taman, Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Saroy Center. Bizda bor размер larimiz esa 9 ga 2lik, 11 ga 2lik, oddiy обычный pollar, undan tashqari to'sinliklar, quruq стропила. Kimga kimdir shunaqa barcha mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar, доставка xizmatlarimiz ham bor. Videomizga esa bittadan layklarni bosib, albatta obuna bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysangiz ham xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.